Aka, o'zi sizga qanaqa motosikl kerak? Ya borku, kuchga yetolmaydigan mototsikllar kerak, aka. Nimaga? Ko'chamiz borki, ponna kuchuk ketaveradi. Har kun quvvat, bir kun yetib olib bedanacham bilan ishlasa bo'larmi? Surmang, bedanadan ishladimi? Bu borki, hayolingiz buzuqda, qo'limdagi bedanani tishladi, aka. Ha, shunday demaysizmi? Menga qarang, mana shu Ha. mototsiklchani oling, haydang. Ha. Bag'riga men javob, gazini bosarding, kuchuklaringiz yetolmaydi. Aniqmi, ishonaymi? Jo'qmasa kelasiz, qaymi? Ha. Ha, bosavering. İşlerini yürütemiz Nokia'da bir günü yaparım ana Tony Montana din. Ejorani bobochi yana ketdi-ku. Aka. Kuchuklar yetibdimi deyman. Aka, ha, kuchuklar yetibdimi? Yo, zamir cho'qayapti meni. Zamir cho'qyapti. Ha, shu bir kun ketib bedanachamni ham cho'qsa bo'larmi? Ha? Surmang, bedanadan qanday chog'adi? Hayolingiz buzuq, qo'limdagi bedanani aytyapman, aka men. Sizdan go'sht hidi kelyapti. Qassobxonaga ishlaysizmi? Ha, aka. Aka, aqdan chiqing. Ha. Qassoblarni o'zi zambur talaydi. U motosikl zo'r motosikl. Ha. Boshqa ish qiling, qaymi? Mayli, aka, ha. Mayli. O'tdi, so'g'mang. Ha, Bosing gazini. Davay. İşlerini yürütemiz Nokia'da bir günü yaparım ana Tony Montana din. Aka. Yana nima deysan ha? Sen bu bo'yicha yana nima deysan menga? Yana nima taladi? Pashsha taladi. Pashsha nima talaydi? Hojatxonaga ishga kirdingmi? Molxonaga kirdim. Ey, sen iflosga yaxshiroq ish yo'qmi, ha? Yaxshiroq. Davlatni ishiga kir, davlatni ishiga kir, sen ishni matalamaydi. Tushundingmi? Ha. Davlatni ishiga kir. Hayda sur bu yerdan, hayda. Shamsullo, yop do'konni ko'chamiz bu yerdan. Bu boboy yana keladi asabimni buzib. Ular nima qilib borki, burak motosikl berib qochib ketdimi? Endi u bittaligi to'g'rimi? Hali shoshmay tur. Alo, aka, manzillarimiz qayerga? 5-6 ta motosikl bor kerak edi menga. 5 ta mototsikl deysizmi? Mototsikllarimiz bor, kelavering. Manzilimiz Jizzax viloyati G'allaorol tumani O'smat portida joylashgan. Ey, ana bobochi emas kimmi ishqi? Yo'q, ovozi o'xshamadi. O'zbekiston bo'ylab dastavkalarimiz bor aka, kelavering. Ha, hozir boraman, bo'ldi aka. Aka! Ay, yana anglamgur. Bu yana keldi-ku. Buyurib aka. Menga qara. Sen yana nima kelding men oldimga? Sen davlat ishiga kiruvding-ku, yana nima bo'ldi? Bagajga musor taylab ketyapti. Bagajga musor taylab ketyapti. Ha, Obodonchilikka ishga kirdingmi? ha. Kalitni ber. Mana puli teng. Menga qara. Ha. Senga motosikl ham yo'q, boshqasi ham yo'q. Tushundingmi? İşlerini yürütemiz Nokia'da bir günü yaparım ana Tony Montana din.